Assalamu alaykum qarindoshlar, qanday ahvolinglar? Men Amerikadan doktor Mehmet deyman. Men bugun mahallada sirtni aylanib boshlig'i berib kelay deb kelsam, bir top o'tir maktabining to'liq o'tirning o'quvchilari futbol o'ynab o'tibdi. Bu atrofimizdagi bog'chalarda 7 oydan beri ko'rib boqmagan bir manzara. Demak, bu hayat asta-asta normallıkka qaytmoqda. Albatta, bu xil ahvol yana qancha uzun davom qiladi, yana qachon bu vabo qaytib keladi, hozircha bir narsa demak qiyin. Shundaqdimi, bu 7 oydan buyon hamda tunji qitim ko'rgan bir manzar bo'lganligi uchun odamga alohida bir xil umid bag'ishlaydi. Men shu sababdan bu futbol o'ynayotgan bolalarninki futbol musobaqasini sizlar bilan o'rtoqlashish bilan birga shu sog'lomlik to'g'risida ozroq so'zlab beray dedim. Ko'pinchalarning xabari bo'lgandagidek, men oldingi bir necha leksiyada shu tantarbiya bilan chiniqish, ya'ni badan chiniqish yoki harakat qilish bilan jismoniy sog'lomlik orasidagi munosabat va o chiniqishlarninki jismoniy sog'lomlikqa bo'lgan foydasi to'g'risida bir necha qitim leksiya so'zlab o'tgan edim. Bugun bu munosabat bilan men shu chiniqish, ya'ni harakat qilish va badan chiniqish bilan ruhiy sog'lomlik orasida qandaq bir munosabat bor yoki bo'lmasa bu chiniqishning ruhiy sog'lomlikqa bo'lgan ta'siri qandaq bo'ldi degan nuqtada ozroq o'zimniki ko'z qarashlarini sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi. Hem de bu beden chiniqish mayli u qaysi xildagi tantarbiya turi bo'lsin, uninki ruhiy sog'lomligimizga alohida ahamiyati bor. Hem de buni yig'inchoqlab aytgan vaqtida birinchidan bizningki shu jiddiychilik holatimizni, ruhiy, ya'ni bisimni töveltishda alohida ahamiyati bor. Ikkinchisi, biz chiniqqan vaqtimizda bu kechida uxlayolmaydigan ahvollarni o'zgartishda, ya'ni uyqusi kelmaydigan ahvollarda chiniqish orqali yaxshi uxlag'ili bo'ladigan maqsadga yetkilib bo'ldi. Ya'ni chiniqqan vaqtida biz arg'inlik his qilamiz, anandan keyin kallamizdagi qalaymaqan o'y xiyollarni vaqtincha bo'lsa-mu unutamiz. Kechda bo'lsa yaxshi uxlay olishimiz mumkin. Uchinchisida shu chiniqish yoki har xil tantarbiya faoliyatlari orqali shu qiyirliqda esini saqlash qobiliyatini baldır yo'qotib qo'yishdan saqlang'ili bo'ladi. To'rtinchisi, anandan keyin shu tushkunlashish oldini olg'ili bo'ldi yoki tushkunlashish xatarini tuvallatgili bo'ladi. Biz chiniqqan vaqtimizda boshqalar bilan ijtimoiy munosabatlar qilishimiz mumkin, boshqalar bilan aloqa qilishimiz mumkin. Yolg'iz o'zimizni daldiga ilib yolg'iz yuradigan ishlar ozlishi mumkin. Har xil tantarbiya faoliyatlar bilan chiniqsak, natijada bizningki boshqalar bilan bo'lgan aloqamiz kuchayib, shu tushkunlashishninki oldini olishda belgilik ahamiyati bor. Beshinchidan, anandan keyin shu o'zini rag'batlantirish yoki bo'lmasa o'ziga bo'lgan ishonchisini oshirishda alohida ahamiyati bor. Bo'libmi bak shu raqobat xarakterlik yoki musobaqa xarakterlik tantarbiya faoliyatlari qatnashganimizda biz qarshi tarafni yengish uchun diqqat e'tiborimizni yig'ishimiz mumkin. Anandan keyin kallamizdagi qalaymaqan o'y xiyollardan xoli bo'lishimiz mumkin. Eng muhimi, biz bu raqobatda yoki musobaqada ushsak, o'zimizga bo'lgan ishonch ishib, bu tushkunlashishdan saqlang'ili, anandan keyin odamda umidvorlik yaratg'ili bo'lishi mumkin.
mush o'zimizga bo'lgan ishonchimizni eshib, anandan keyin men bundaq bir ish qila oladiganman deb o'zimizningki intilishni yuqori ko'tara olishimiz mumkin. Oltinchisi, anandan keyin mush kayfiyatimizda yaxshi bo'lishi mumkin. Bularning hammasi hamda mush bizningki ruhiy sog'lomligimizda nihoyatda muhim ahvollar bo'lib, biz chiniqish orqali yuqorqi maqsadlarga yeta olishimiz mümkün. Şuna qarindoshlarningki bo'lib bu vabo mezgilida alayda ijtimoiy aloqa kam bo'layotgan bir ahvol ostida badan chiniqtirishni, ya'ni imkoniyatining yetishicha har xil badan chiniqish faoliyatlariga, tantarbiya faoliyatlariga qatnashib turishini umid qilaman. Bugungi so'zlamoqchi bo'lgan bu qisqagina leksiyani mishat to'xtatmoqchi. Hammanglarningki tiniga salomatlik, ishlarga o'ngishlik tilayman. Ko'rishcha aman bo'linglar. Xudoga omonat, xayr xo'sh. Agar bu qisqa leksiyani yaxshi ko'rsanglar, tarqitib qo'yishni unutmanglar. Rahmat demanglar.